Xitoyning Sharq Turkistonda atalmış qo'shmoq tuqqan siyosati nomida har bir turkning uyiga Xitoy erlarini kirgizishi rayondagi xalqning or-nomusiga og'ir haqorat etganmoqda. Buning bilan Xitoy hokimiyati tayinlagan bu kishilarning qarindosh nomi ostida Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa yerlik turkiy xalqlarning an'anaviy urf-odatlarida qabul qilinmaydigan ish-harakatlarda bo'ladigan, hatto xohlagan vaqtda ularning ayollari va qizlarga xohlagancha muomala qiladigan holga kelganligi, buningga norozilik bildiruvchilarning bo'lsa qora tizimlikka kirgizilganligi bildirildi. Өлkə oçaqları Arnavutköy şöbisi tərəfindən ötküzülgən yığında söz qılğan doktor Ömərqul, Türkiyə Xitay bilan bolğan savdo münasibətini dərhal to'xtatishi lozim dedi. Yığın zalını liq to'ldirgan yüzlеген ishtirokchilarga sinliq hujjatlar orqali nutq so'zlagan doktor Ömərqul, Xitay bugun ichi-ichidan yemirlamoqda. Xuddi 90-yillarda Sovet ittifoqi parchalanganga o'xshash, Xitoymi qisqa zamonda 10 parchaga bo'linib o'xshash bo'lmagan davlatlar o'tirg'i chiqdi dedi. Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda Uyg'ur va boshqa turk xalqlarga yurgizayotgan boshqaruv siyosatlari Kuvayt parlamentida parlament a'zolarining noroziligiga uchradi. Parlament a'zolari Sharq Turkistonlik musulmonlar zulm ostida qoldi degan temada musulmonlarni qo'llaydiganligini bildirish bilan birga Xitoyning Sharq Turkistondagi zulmlarga norozilik bildirdi. Parlament a'zosi Muhammad Xayib so'z qilib, Xitoy kommunistlarining 29 million musulmonga turli shaklda zulm qilayotganligini ta'kidlab, Xitoy bosh elchisiga parlament vakillik qilgan Kuvayt xalqining musulmonlarga zulm qilgan bir davlat bilan hamkorlik o'rnatmaydiganligini aytib dedi. Xitoyning yillardan buyon Uyg'urlarga qilayotgan zulmlarga qarshi Indoneziya va Malayziya harakatga o'tdi. Ikki davlat o'rtaq holda Uyg'urlarni qo'g'dashni qaror oldi. Malayziya bosh ministri Anwar Ibrahim Uyg'urlarni qo'llaydiganligini oshkor o'tirib qo'yish orqali buni ifodalagan tunji musulmon siyosiy rahbar bo'lgan. Anwar Ibrahimning partiyasi hukumat yurgizayotgan Malayziyada bir turkum Uyg'ur musofirlarini Xitoyga qaytarmasdan Turkiyaga avatgan edi. Amerika bilan Xitoy orasida yuz berayotgan va dunyoga ta'sir ko'rsatayotgan savdo urushida texnicha ilgirlash ko'rilmadi. Amerikaning Beijingning qurilish xarakterlik iqtisodiy islohot talab qilishi bilan ikki davlat orasida fikr ixtilofi yuz berayotgan bir sharoitda Amerika va Xitoy savdo suhbati tunugun va bugun o'tkazilmoqda. Davomlashayotgan ixtiloflar sababli Amerika tamojni bejni o'stirishni planlagan. 2-martgacha ikki davlatning o'rtaq hosil qilishi tashkil to'xtaydigandek qiladi. Oqsaroy davlat bexatarligi maslahatchisi John Bolton Venezuela prezidenti Maduro bilan munosabat qilmaslik haqida chaqiriq qildi. Bolton bayonotida bankalarga, paychek savdogarlarga va boshqa barliq korxonchilarga tavsiyam Maduro qora guruhi tarafidan Venezuela xalqidan bulang-talang qolgan oltin, neft va boshqa barliq mahsulotlar bilan munosabat qilmanglar. Biz kerakli tadbirlarni qo'llanishga tayyor dedi.